3 dona sarig'idan bor ekan, noyoblaridan akalar mana. Arzon joyini topdik akalar. Soni ham ozgina, ozgina emas akalar. Выбор tanlov ko'p. Bizda Elyarbek portlataman, hamma yondiraman dedim. Hech qayerda yo'q, senaqa beraman ularni. Agar bir joyga bo'lsa, obunachilaringiz telefon qilishsin bir joyga. Bir joyga. Assalomu alaykum, Chorva vodiyda ashaddiy kuzatuvchilari hamda YouTube kanalida bizni muntazam ravishda kuzatib boruvchi akalar. Bugungi hafta kuniga dushanba, 2026-yil biz 16 mart. Hammangizga kuningiz fayzli va barakali o'tsin deya bugungi videolarimizni biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shovom mahallasida Bahramjon akamizda kattagina mini qo'y fermalariga yetib kelganmiz akalar. Sizlardan videoni ko'rishdan oldin bitta like tugmasini bosib, kanalimizga obuna bo'ling. Tepada qo'ng'iroq chalib tursangiz akalar, birinchilardan bo'lib yetib boradi. Videoni ko'rishdan oldin like, obuna esdan chiqmasin akalar, yana qaytarib o'tamiz. Bahramjon aka, hormang. Assalomu alaykum, Elyarbek. Yaxshimisiz aka? Mazangizmi? Charchamayapsizlar? Charchamayapsiz? Rahmat aka. Qo'ylar ko'psiz. Tinchmisizlar? Hammalaringdan Xudo xolasa chiroyli komment и подписка, like bosishlaringni intizor bo'lib kutamiz. Xudo xolasa narxni bomba darajasida qo'yib beraman. Narxlarni o'zgacha qilib qo'yib beraman dedilar video boshidan akalar. Bugungi aka soni ko'p ekan, a nechta chiqaramiz videoga aka? Elyarbek, bugungi Xudo xolasa soni 300 ta chiqaramiz. Soni 300 ta. 300 ta. 300 ta atrofida. 300 tadan ham ko'p, просто video cho'zilib ketmasligi Video uchun. cho'zilib ketmasligi uchun. Bo'lmasa bir 200 ta qo'yib beraman hozir. 200 ta atrofida akalar, Xudo xohlasa mana katta qo'y fermaga. Оборот katta joyga yetib kelganmiz akalar. Soni, sifati zo'r joylariga mana. Выбор ko'p bo'lsa akalar, tanlovga shunaqa yiriklari chiqib boradi akalar mana. Bir qator Elyarbek, yana bitta ko'raverasizlar gapda, aka. bu qovun sayli, qo'zi sayli boshlandi deb aytyapmiz a. Shu bugundan keyin videoda xohlagan paytlari ko'rishsin. Bir oydan keyin ham ko'rishsin, qo'zi bor. 2 oydan keyin ham ko'rishsin, qo'zi Akalar, bor. Videoni qachon ko'rayotgan bo'lsangiz, bemalol pastdagi nomerlarga telefon qilsalaring akalar, ishlaring bitadi. Qo'zi, qo'chqor hammasidan bor akalar mana. Videoga chiqadigani asosiysi mana barra qo'zi. Ko'pchilik mana so'ragan, obunachilarimiz kutgan barra qo'zini yiriklari mana. Xudo xolasa yem hashakka o'tgan. Xo'p, aka, birinchi partiyamizga son nechta endi? Birinchi partiya, Elyarbek, soni 70 ta. Soni 70 dona mana. Aka, endi buni hammasi qo'chqormi yoki Ularda hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Mana akalar, bitta laykni bosib qo'yasiz aka mana, optoqroq qarang. Yaltirashiga bir qator e'tibor berib qo'yasizlar akalar mana. Lekin yunglari, sortlari toza qo'ylar ekan mana. Sifati udorlaridan. Xo'p, soni 70 ta akalar. Xo'p, yosh oyligi necha oylikka beramiz endi, Bahrom aka? Ularda man 4 oylik. Плюс минус. 4 oylik плюс минус ga hisoblaringni chiqarib olaverasizlar. Mana akalar. Xo'p, hamma gap buni narxida aka. Aka, qo'yingiz ko'p ekanda, bitta bo'lsa ham sotishda maqsad, to'g'rimi aka? Buni Narxini qo'ying, narxini. Oldin qo'zini ko'rsatadi. Mana qo'zilarni ko'ring. Qo'zini bir qator Mana qilyapti ko'rasiz. o'zi. Mana o'zi To'lovga simjun. kelgan o'zi. Ha, o'zi simjun. Oylig'i ham normalda. O'zi Oylig'i ham. aka, bu qo'zidan chiqib qolibdi deyarli, ha. Bunga qarang, 4 oylik degani o'zi qo'y bo'ldi degani. Qo'yga o'zi. Mana Elyarbek, mashlarni ko'rsating mana. Jonivorlar. Polvongina enasini to'yib emgan variantida akalar. Son 70 dona. Aka, buni ming maqtagan bilan hamma gap narxida. Elyarbek, sizni obunachilaringiz uchun maxsus bitta gapiraman. Bitta gapiring, gardkam tabag'i, Xudo xolasa. Оптом ga. Hammasi qo'chqor ekan aka. Оптом ga. Hammasi qo'chqor. 3 million 200 ming so'mdan bir tortarga ketdi. Keling, qo'lingizni bering. Tanlab olsachi. Tanlab olsa, gap 100 ming so'm плюс. 200 ming emas, 100 ming so'm плюс. Доставка siga. Vodiy bo'ylab Toshkentgacha 5 ta доставка qilib 10 ta beraman. olsa ketaverar ekan, to'g'ri. Ketaveradi. 3 million 200 dan hammasini bir joyga olishadi. Yana 3 million 200 mingdan. Kamini qilib berasiz aka. Obunachilarimiz uchun kanalimiz Agar yangi. hammasiga telefon qilishadigan bo'lsa, xayriga qo'yib beraman. Kommentariy yozdim, like bosdim, obuna bo'ldim desa, chiroyli pul o'tib berasiz aka. O'tib beraman. Barakasini bersin aka mana. 3 million 200 ming so'mdan bemalol telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar akalar. Kanallarga mana bozorlarga bemalol solishtirib olaverasizlar. Narxlari, sifati to'g'ri kelgan bo'lsa, aloqaga chiqing mana. Qo'zini qaranglar akalar. Yakkalasa ko'rinadi mana. Ichida mana yiriklaridan ham bor. Tanlab olishga 33 ta mana. Zo'r variant bo'ldi akalar. Telefon qilib aloqaga chiqing, narxlar. O'zgacha bo'ldi. Bo'lmasa ikkinchi partiyalarga navbatni beraveramiz, akalar. Layk bosish esdan chiqmasin. Obunachilar, mana ikkinchi partiyaga puli yengillaridan, arzonlaridan siz so'radingiz, mana biz arzon joyini topdik, akalar. Soni ham ozgina, ozgina emas, akalar. Vibr tanlov ko'p. Arzon joyini topdik, akalar. Soni ham ozgina, ozgina emas, akalar. Vibr tanlov ko'p. Bemalol yoqqanini menga video qilib ajratib, съёмка qilib ber desalaring, xotirjam bitta olsangiz ham, akalar, bu akalarimiz erinishmaydi. Telefon qilasizlar, akalar. Xudo xohlasa zo'rlarni chiqarishda davom etamiz. Bahrom aka, bular soni nechta, aka? Ilyarbek, bular soni 80 ta. Soni 80 dona. Xo'p, bularni qo'chqor sovlig'i qanaqa? Qarangda, 60 tasi qo'chqor. 20 tasi urg'ochi, bizni tilda sovliq. 20 tasi urg'ochi. Aka, sovlig'i kam ekan, a, lekin a. Ha, sovlig'i kamroq. Xudo xohlasa, lekin akalar, misol 50 50 ham falon puldan qo'yishyapti-da. Buni aka, buni 60 tasi qo'chqor, 20 donasi sovliq mana. Birinchi partiyamizda bari qo'chqor edi. Mana bu qarang, qo'zilarga bir qator ahamiyat bering. Hali sezon kelsa, bu qo'zilar, akalar, yem hashagini berib tursangiz, o'zingiz bilasiz. Foydani to'kadigan variantidan. Xo'p, soni 80 ta dedik, aka. 80 donasi. Bular birinchi partiyadan Ikkinchi partiya. Bular ikkinchi partiya, birinchi partiyadan farq qiladi, aka. Farq qiladi. Men boshida aytdimmi? Boshida Ilyarbek portlataman, hamma yondiraman dedim. Hech qayerda yo'q, seni qilib beraman. Bular. Agar bir joyga bo'lsa, obunachilaringiz telefon qilishsin bir joyga. Bir Kel, joyga. qo'lingizni bering mana. 3 million so'mdan. 3 million 3 so'mdan million ketdi. so'mdan. Ketdi 3 million so'mdan. Aka, Gap, tanlab gap. olishadi 3 million so'mdan. Agar tanlab olsa 100 ming so'mdan plyus ketdi mana. 10 ta tanlab olishadi, 3 million so'mdan berishadi. Kelib turib, meniga kelib qo'limni ushlab baraka qilsa, Xudo xohlasa xayrini qilib beraman. Yana xayri bor. Qilib beraman. Barakasini bersin, akalar, mana. 3 million so'mdan 10 tadan ziyod oling mana. Zo'r narx bo'ldi, akalar. Bemalol kanallarga, bozorlarga solishtirib olaverasizlar, akalar. Soni 80 dona. Sizlar mana bu 5 ta 10 ta qilib saralasa keyin ko'rinadi, akalar. Qarangda, Elyor, bu yerda bunani qarab turing. Bunalarni qarang, mana shularni qarangda. Bularni hech qaysini bir yakka qilib ajratib qo'yib, nari katta partiyaga qo'shqa yo'qmi? Akalar, mana. Shunday kelgan, shunday Реальный bo'lyapti. Hammasi Shunday реальный kelgan, shunday bo'lyapti. sotiladi. Bu akalar, obunachilarimiz aytib qolishadi-da, bu yo'q narsamikan deb qolishadi-da, 3 million so'mdan, aka. Men boshida ham aytdim, yana aytaman. 24 soat aloqadamiz. Telefon qilishaveradi. Kunduzi bilan kechasi ham telefon qilishaversin. Ishlarni qo'yib bitirib. qo'yamiz, akalar, ishlaring bitadi, akalar. 3 million so'mdan zo'r narx bo'ldi. 10 ta olay mana. Ozgina pulim bor edi. Pensioner hoji onalarimiz mana ikkita 5 ta olishsa ham yutishadi. Tamamini qaranglar, akalar, bir qator ko'rasizlar. Bo'lmasa, akalar, biz 3-partiyaga navbat beraveramiz, aka. Uchinchi partiyaga boshqacharog'i chiqadi. Bundan ham puli yengil. Yo'q, bundan sal balandrog'i chiqadi и termasi chiqadi. Bu ham отдельно. Bo'ldi, aka. Mana shular, mana 3-partiyaga yiriklari ichida 3 dona sarig'idan bor ekan, noyoblaridan, akalar, mana. Xo'p, Bahrom aka, son nechta, aka, bir 3-partiyalarimiz? 25 ta. 3-partiya yiriklari ekan, ha, bular, ha? Yiriklari. Просто demoqchiman, bu partiya, u partiya ular bilan birga kelmaydi. Lekin uni ichida bularga tushadigani bor. Bor ekan, mana. Xo'p, bular saralangan ekanda, aka, o'zi Saralab qo'yilgan. o'zini holati ham aytib turibdi-da, yirikligi. Mana bir qator ko'rishadi, telefonda qanaqa ko'rinyapti bilmadik, lekin akalar, o'zini haqiqiy yiriklari ekan. Qarang, sariqlariga bir qator ahamiyat berib qo'yasizlar, akalar. Ichida 3 dona sarig'idan bor. Xo'p, qo'chqorligi qanaqa? Qo'chqor sovliq? Hammasi qo'chqor bu yerda. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Sovlig'i yo'q biror dona. Yo'q, sog'lig'i yo'q. Lekin sovliqni narxida qo'yib berasiz, aka. Obunachilarimizga kanalimiz yangi, aka. Xudo xohlasa подписка ni berib, laykni bosib, obuna bo'lib turishadi. Narxlarni Xudo xohlasa Mana dumbasini qarang, dumbasini, jonivorlarni, mana dumba. O'zi mana yirik holatga kelib bo'lganda o'zi. Bir qator ko'ringlar. O'zlaring ham baho beringlar, akalar. Ming maqtagan bilan qo'y o'zini o'zi maqtaydigan ekan. Elyorbek, bunday narsa. Buni 25 dona оптом ga chiroyli 3 million 300 ming so'mdan qo'yib beraman. 3 million 300 ming 3 million so'm. 300 ming so'mdan hammasi bo'lsa 12 ta viloyatga доставка sini qilib beraman. Ketdi mana 3 million 300 12 ming ta so'mdan. viloyatga. Agar mabodonda bitta ikkita tanlab olamiz deyishsa, gap gap, oldin ham aytganman, hozir ham aytaman. 100 so'm plyusi bor xolos. 100 ming доставка siga. 100 ming plyusi bor. 3 million 300 ming so'mdan yana telefon Yana bir qilishadi. gap, просто videomiz ko'payib ketyapti turgani uchun. Qisqa va lo'nda qildik. Kelishsa ishlarni bitiraman. Narigi qo'rada bor. Bu qo'rada ham bor. Chiqmagan joylarga bir qator ko'rsatamiz. Buni yakunlaylik. Aka, keling mana. 3 300 000 so'mdan chiroyli xayrini qilib berasiz. Hammasini bir joyga olishadi. Hammasini telefon qilsam Доставка qayergacha, aka? 12 ta viloyatga. Доставка Gap. o'ylashma. Lekin bitta narsa, bitta ikkitaga Toshkentgacha telefon qilishsin. 10 ta 15 taga 12 Barakasini ta bersin viloyatga. akalar. 3 300 000 so'mdan zo'r narx bo'ldi mana. Ichida 3 dona sarig'idan bor, mana bunaqa uzunlaridan, yiriklaridan ham bor aka akalar. 3 300 000 so'mdan ma'qul kelgan bo'lsa, telefon qilib aloqaga chiqsalaring, xayri kami bo'ladi. Aytilgan narxlar muhim emas. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar akalar, hammasi qo'chqor. Lekin qo'zini yiriklaridan ekan akalar. Bir qator ahamiyat berib qo'yasizlar. Obunachilar laykni bosib obuna bo'lish esdan chiqmasin. Mana bunaqa yiriklaridan ham, videoga chiqmaydiganlaridan ham bor ekan. Qurbonlikka tayyor bo'ladigan. Bular narxi qanaqa? Ular 5 200 000 so'mdan bir joyga ketaveradi. 5 200 000 so'mdan, lekin bo'ylari ham 85 ta. Yemin yeb turgan Ilyarbek, bular yemin yeb turgan narsalari. Просто videomiz cho'zilib ketyapti. Narigi partiya bor. Narigi Buni ham partiya ham bor ko'rsatsangiz ekan, bo'ladi aka. mana. Buni chiqarmadim. qilyapmiz. Sababki bo'ylari hamma yo'g'i tengqurligi uchun qo'yib bo'lmadi. Hammasini bir joyda endi joyimiz yetmaganligi uchun bo'lib-bo'lib tashlaganimiz uchun qo'ymadik videoda. Qisqasi, xohlagan Telefon paytlari qilishaversin. Telefon qilishsin, lokatsiya desa lokatsiyalarni tashlab beramiz. Chiroyli qilib muomala qilib чётко narxda Xullas, qo'yib beramiz. Ishlari bitadi. Telefon qilishsa Bitadi. bo'ldi. Ishlaring bitadi akalar mana. Bir qator ahamiyat berib qo'yasizlar. Lekin katta qo'y ferma выбор ko'p akalar. Yana qaytarib o'tamiz. Tanlov o'zingizda. Xohishingiz tanlagan qo'yingizda videoga olib, съёмка qilib, uylaringga yetkazib berish ham akamizni bo'ynilarida. Bo'lmasa videolarimizga yakun yasaymiz. Elyorbek, bir og'iz uzrlik kuni bitta gap, bitta oldinroq kelishingiz kerak edi, chunki buni sovlig'i ham уже нормально kelgan. Sovlig'i kelsa уже mashina o'zida ertalab Sotilib kelgan ketdi. qo'ylar. Talamash bo'lib ketdi sovlig'i. Akalar mana. Qo'chqor sabab Ozgina chiqarilayotgan sovlig'i sababi ozgina sovlig'i sotilib qolibdi akalar. Sizlar ham buni qo'ldan boy bermay ulgurib qolishlaringni tavsiya etamiz akalar mana. Telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar, hammani ishiga, chorvasiga Alloh taolo barakasini bersin, omadini bersin. Laykni bosib, gumbillatib turish esdan chiqmasin. O'zimizni kanal Karvanuz 1. Karvanuz 1 Подписка Instagramda chiqadi aka. Karvanuz 1 Instagramda только.